G'amlarga tabi bir inson bor bo'lmaydi topi bugun unga muhtojmiz bizlar o Muhammad Allohga habib xolamizni ko'rsalar edi oramizda yursalar edi chora topilar har dardga yuzimiz qo'yib quchoqlasak qaniydi to'yi Rasululloh bo'lsalar edi sunnatlarim bajarib suyub yuzlariga yuzimiz qo'yib quchoqlasak qaniydi to'yi Rasululloh bo'lsalar yemasdi boylar qurmas edi tillo saroylar bo'lmas edi ishratgoh joylar Rasululloh bo'lsalar edi yetim haqqi yemasdi boylar qurmas edi tillo saroylar bo'lmas edi ishratgoh joylar O'zbekiston degan yurtda tug'ilganing deydi o'g'lim. Baxtli yashagan bo'lardi. Zo'rmi? Osh bo'lsin.